Nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Sababi bor edi-da, xo'jayin. Ey, hech qanaqa sabab tushunmayman. Ishdan bo'shading. Bugun ishxonamga otam keldilar. O'g'lim, A? Mani qo'limdan birinchi marta ovqat yegilari kelibdi. Ovqatingdan olib kelchi. Hozir shunaqa maza qilib yedilar. Otam mani duo qildilar. O'sha payt telefon qilib qoldingiz. Yaxshimi? Javob bera qol, o'g'lim. Yo'q, gapiravering. To'g'ri tushuning, xo'jayin. Otamni gaplarini bo'lib qo'yib, telefoningizga javob berishga imkon topolmadim. Kuch topolmadim. Manga qara, ukam. Mana shu Said Kabab bugundan boshlab saniki. Ah, Sani hurmat qilardim. Endi o'sha hurmatim yana ham oshdi. Nimaga yig'layapsan? Otam boya duo qilib, shunaqa joylarga rahbar bo'lgin duvdilar.